Yana bitta gap. 21 tani buzmasdan olishadi. Kanalga obuna bo'lishadi, laykni bosishadi. 3 million 400 ming so'mdan mana ketaveradi. Obunachilar, endi bosmasalaring 3 million 400 ming so'mdan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining hurmatli obunachilari, obunachilar, bugun o'ta katta yangilik bilan shu ekran qarshisidamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Optimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'iga kelganmiz. O'sha Husniddin akamiz shu top 5 talikda turgan. Shu Husniddin akamizni xonadoniga yetib kelganmiz. Boburjon uka bugun qo'yni zo'rlardan keldi. 400 bosh qo'y bor deyaptilar. Sovliqlardan rosa ko'p so'rashyapti dedi. Birinchi partiyamizga sovliqlardan ekan. Obunachilar, videoni o'tkazmang, kanalga obuna bo'lib, oxirigacha kuzatib turinglar. Xudo xohlasa, akamiz o'zlaridan bugun batafsil chiroyli yoritib beradi, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Siz ham tillaga teng bo'lib ketyapsiz. Olib olish ham oson bo'ladi. Obunachilar, assalomu alaykum. Videoni oxirigacha kuzatib turing, laykni bosib, поддержка ayamay turinglar. Qo'ylar udorlardan, zo'rlardan olib kelib qo'yaman, Boburjon. Xudo xohlasa, bilasiz, kanalimiz yangi. Xo'p, kanalda endi siz o'zingiz chiqib yuribsiz. Chiroyli qilib aka narx-navosini yoritib, chiroyli qilib bering. Xudo xohlasa, kanalga obuna bo'ladi. Qo'yingizni bir joyga oladigan obunachilar ko'p. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha kuzatib turinglar. 12 ta viloyatda nechta bozor bo'lsa, hammasiga solishtirib ko'raveringlar. Narxni qulay, arzon qilib beraman. Sovliqni ham ярочка laridan, udorlardan olib kelib qo'yaman. Birinchi partiyamizga hamma sovliqlar, aka. Hammasi sovliq. Xudo xohlasa, obunachilar. Qirg'iziston beshlikdan kelgan. Qirg'iziston beshlik sovliqni so'ragan obunachilarimiz rosa ko'p edi. Udorlardan ekan buni. Hammasini kastaklariga tam. Aka, bularni qayerdan topib kelaveryapsiz? Jonivorlarni qarang. Xudo xohlasa, obunachilar, buni ko'ring kastaklariga. Aka, bularni oyliklari necha oylik? Yosh oyligi 6 oylik плюс минус ga beraman, Boburjon. O'zimiz ham 6 bir oylik hafta плюс 10 minus. kunda arang yetib olyapmiz bunaqa sovliqqa. 500 ta, 600 ta qo'ychidan 30 ta, 40 ta zo'rg'a qo'limizga kelyapti, Boburjon. Gap yo'q, aka, boringizga shukur. Mana shu akamizni mehnatiga bitta layk shuni qizartirib, kanalga shuni obuna bo'linglar. Qo'ldan kelganicha bu kanalda hech qachon qimmat qo'yilmaydi. Aka, qimmat bo'lsa, men aka qo'ymayman. Ochiq gap. Boburjon, arzon dedimmi, arzon bo'ladi. Mana birinchi partiyamizda 40 dona sovliq. Hammasi sovliq. Uni Xudoyim umrlarini berib tursa, 10 yil, 12 yil xotirjam bolasini olishadi-da, uylarni qo'yga to'ldirib beradi. Obunachilar, qo'yni barakasi mana shunda bo'ladi. 8 yil, 10 yil maza qilib bolasini oladi. O'zingiz ko'rib turibsiz bozorni mana. Qo'chqordan qimmat bo'lyapti sovliq. Bizda lekin akam katta katta gapirtishyapti, bizda qo'chqordan arzon yuradi, uydi buydi deyapsiz aka. Alloh yolg'on chiqmasa, Boburjon, mana narsani ta to'qliq o'tib qolib 7-8 oylig'ini ko'ryapmiz. 6,5 million, 7 million bo'lyapti. Haqiqat. Реальный Bozorda gap. o'zimiz ham ko'ryapmiz. 6 oylik плюс минус obunachilar. To'qliq o'tayotgan varianti. Menda unaqa emas. 500 dollar, 1000 dollar yo'q narx. Buni hammasini bir joyga olsa, yengil qilib qo'yib beraman. Yengil qo'yib berasiz. Yengil bo'ladi. Yosh soni nechta dedingiz? Soni 38 ta. 38 ta mana qo'ylarni ko'rdik aka, gap yo'q. Qo'yni udori ekan, o'zlarini qo'lda bering. Necha puldan berasiz? Narxi bilan maqtaning. 38 tasini hammasini bir joyda olaman desa, ikkita qo'chqori ham bonus. Mana shular Mana narxi. shular narxida bo'ladi. Narxi ham unaqa 6 million, 7 million to'qli ekan emas. 6 oylik плюс минус ga olsin, bo'ylari 75 плюс минус Ammo bor. aka, lekin katta gapiryapsiz, bitta gapda. Arzon deyapman, arzon bo'ladi. Uddasidan chiqsangiz gapirish kerak endi. Gapirish kerak ekan deb hamma gapni ham gapiravermash kerak. Uddasidan chiqarsangiz gapiring aka. Xudo xohlasa, siz obunachilarimiz Otam men tug'ilganimda xalqqa osh bergan. Bo'ldi, Erkak. gap yo'q aka. O'zingiz oldi. Lo'z bizga. arzon bo'ladi. Xudo xohlasa, obunachilar, necha puldan berasiz aka buni? Puli bilan maqtaning. 38 tani ikkita qo'chqor shular narxida 40 tani bir joyga olsa, 6 million, 5 million yo'q narx. To'g'ri aka. 500 dollar ham ko'ryapmiz. 5 million ham Hammasini bir ko'ryapmiz. joyda Sizda yo'q olsa, lekin. hammasini bir joyda olsa, ikkita qo'chqor ham shular narxi 4 million 500 ming so'mdan. 4 million 500 ming so'mdan. Og'an ham sotganga ham Xudoyim barakasini bersa, yengil Lekin ketaveradi. 4 million 500 ming so'mdan xayri kamini qilib berasizmi? Hammasini bir joyga olsa aka? Hammasini bir joyga olsa, kami bor. Aka, buni bo'y bastini aytib o'tib ketmayapti. Ular 70 75 плюс минус ga olishaveradi. 75 плюс минус ga olishadi obunachilar, lekin bosib berilguncha ertaga Xudo xohlasa shunga qo'chqorga qo'shib 2 oy boqib qo'ying. Qo'chqor bilan 2 oy, 1 oy, 2 oy yursin, narxi 7 million. Avtomatik 7 million, 8 million. Buni men o'zim haqiqat o'zimiz ham savdogarmizda aka, mana shuni ichidamiz aka. Bu haqiqat global muammo bo'lib turgan narsada bu. 4 million 500 ming so'mdan xayri kami bor deyapsiz. Mana shu yerga o'tib qo'yapsizmi aka? Kam, shayda o'tib beraman. Shayda o'tib bering. Obunachilar, buni hammasini bir joyga olishsin, 5 ta olishsa, vodiy bo'ylab бесплатный доставка. 10 ta ustiga olishsa, Toshkentgacha. Hammasini bir joyda olsa, 12 ta viloyatga 4 million 400 ming so'mdan ketaveradi. Aka, 4 million 400 ming so'mdan gap yo'q. Zo'r narx. Lekin bori 4 million 400 ming so'mdan ozini o'tib qo'ysangiz bor, shokolad bo'ladi. Videoni boshida dem aytdim, Boburjon. Kanalimizda rivojiga. 12 ta viloyatga nechta bozor bo'lsa solishtirib ko'rishsin. Bunaqa narxni topisholmaydi. Boburjon, achchiq haqiqatda o'zingiz ham mana shu qo'ylashda yuribsiz. Yoshligingizdan shu qo'ylashda katta bo'lyapsiz. Mana qo'ylar nima deyapti? Yarichkalar. Toza yarichkalar. Haqiqiy obunachilar shuni bosoladigan joyi. Narxiga hech qachon hijrat bo'lmayman. Buni Qo'yib turgan narxingizgami? qo'yib turgan narxlar. Gap yo'q aka, boringizga shukur. Voy Boburjon, buni hammasini bir joyda olishsin. Kanalingiz yangi. Kanalimiz rivojiga. Kanalingizda obuna bo'lgan 10 mingta odam bo'lsa-da, obuna bo'lmagan 100 mingta odam ko'rishi mumkin-da. Kanalga obuna bo'lib, bitta laykni bosib qo'yishsa, yana 100 dan kam nima bo'ladi? Gap yo'q, otangizga rahmat. Yana Kanalni 100 ming rivoji so'mdan uchun kam, ha aka. 100 ming so'mdan kam. 40 Telefon tasqa qilsa, 4 million so'm menga o'tib qarang, beradi. telefon qilsa adashib ketibman. Yo'q, unaqa narx Gap bo'lmaydi. bo'lmaydi aka, Alloh xohlasa. Gap akamiz o'zlarini oldi, lekin qirg'achin haqiqiy qonunlarga ham, yeb ichishlarga ham mudora kerak aka. Kassaklariga, Xudo xohlasa, sifat sortiga bir qator chiroyli qilib haligi qilinglar. Obunachilar haqiqiy bosmaroq joyi aka. 4 million 300 ming so'mdan bir joy. Obunachilar, mana endi ikkinchi partiyalarimiz, partiyalarimizga o'sha toza Qirg'iziston 5 ketdi, bular ham aka. Toza Qirg'iziston 5 ketdi yuragidan kelgan. Toza sifat sortlarni ko'ringlar. Obunachilar, soni nechta aka bular? Soni 20 dona. 20 Bir dona. Pachka. Xudo xohlasa urug'ga o'zim tarbiyalayman, o'sha 1000 dollar, 2000 dollardan sotilyapti. Qo'chqorlarni o'zim tarbiya qilaman degan obunachilar. Mana o'zini. Xudo xohlasa, mana bashirlar. Tulab bo'lgan. Qulog'i nechi aka buni? 19 santimetr qulog'i. Qulog'i ham o'ziga yarasha. Haqiqiy sifat sorti bor aka, ideal narsalar kelasiz. Lekin o'shanga yarasha sizga zo'ri kelib qolibdi deb balanddan kelmasangiz bo'ldi. Yengil Bizda unaqa narsa bo'lmaydi. Qirg'iziston asl nasldor Arashan Edilboy qo'zilarini arzon narxda qo'yib beraman deb Xohlasa, chaqirdim. ha, jaydari qo'yinlarini qo'yib beraman deyishdi. Xudo xohlasa obunachilar yengil joy, bosib beradigan joylar kelibdi-ku mana akamizga. Aka, bularni endi qo'ydi aka, ko'p qiynamaylik. Bunday qilaylik, narxi bilan quvonaylik. Bularni ham bir ma'lumotini berib ketaylik video davomida. Bo'ylari 75 плюс минус da. Bo'ylari 75. Yosh o'yligi 6 oylik. Nari berida endi cho'ponni lafzi 6 oylik. Shunday. O'zim buni qo'yni bilgan, qo'y tushungan odam buni bilib oldi. Necha oyligini ham, bo'ybasini ham, telefonda farqlab oladigan odamlar ko'p. Soni 20 Obunachilarimiz dona. ko'p. Soni 20 dona. Bir pachka. Video Bir pachka. Dangal dangal narxini aytamiz. Yangi partiya olib chiqamiz. Ha, Kulamiz. hisob yopamiz, aka, Xudo xohlasa Sizni ham qisqacha o'zimizni ham u jonivorlarni ham qiynamaymiz. Obunachilar, endi o'zimiz gap To'g'ri, so'zimiz bir haligimiz kichik xato kamchilik bo'lsa uzr so'ragan holatda kommentariya yozib qo'yaverman. Betga aytganni zahri yo'q. Uka, mana bunaqa bunaqa bo'ldi desalaring, o'sha narsani yanagi videolarda xatolarni endi ustidan haligi qilamizda aka. Xudo xohlasa. Aka, bunday qilamiz. Bularni endi obunachilarimiz 20 ta bir joyga nechi puldan berasiz? 20 tasini bir joyga olishsa mana. Qo'l. Bo'ldi, bering. 20 tasini buzmay bir joyga olishsa, Buxorogacha 12 ta viloyatga доставка si bilan 4 million 300 ming so'mdan. Bular ham ketaveradi. 4 million 300 ming so'mdan mayli aka, 4 million 300 ming so'mdan ko'ryapti. Bozor sotilyapti. Sog'liqni narxidan qo'yib Boburjon. Aka, bozor sotilyapti endi. Obod narxi bularni o'tib qo'ysangiz bor endi partiya endi biz kanalimiz bilasiz-ku. Partiya narxi bilan maqtanib obunachilarni. Men sizni kanalingizni поддержка qilaman. Obunachilaringiz ham meni поддержка qilsa, mana hammasini bir joyda olsa 100 mingdan emas, 200 mingdan, 4 million 100 ming so'mdan barakasini bersin. 4 million bunday qilaylik aka. Bitta o'zimda olasizmi, olmaysizmi? Olsangiz gapiramiz aka. Olmasangiz bemalol aytgan narxingizni qo'yib beraman aka. 4 million so'mdan bersangiz mashhurlar haqiqiy arzon. Arzon bo'ladimi? 4 million so'mdan haqiqiy bir kishi oladigan bo'ladi aka. Men obunachilarga bemalol Pachkani buzmay olishadi. Pachkani 20 Sizlar o'zingiz men sindirmayman, obunachilar 4 millionda sindirmasa 80 million bo'ladimi? 80 millionga xayr sunnatini qilib berasiz aka. Kamini qilib beraman, aloqa chiqsin. Babar aka, gap yo'q. Obunachilar haqiqiy bozorlar mana buni qo'zlarimiz nima deyapti? 43 44 sotilyapti. Bozorda o'zida. Yengil. Ha, akamizda оптом. Olinglar mana 4 million Xususan so'mdan. ko'p. Boburjon, Lekin aka, tanlab olishga 4,5 unda ketdi. Yo'q, tanlab olishga 100 ming so'm плюс минус i Gap bor. yo'q, otangizga rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Qo'ralarimizni ham bitta ko'rsatib qo'ydik. Yangi partiyadan keyin damini olyapti. Telefon qilsa, bularga ham batafsil ma'lumotini Mana. o'zlariga beraveradi. Toza Beshkek, toza Qirg'iziston, Sakkiz nasldor, qo'chqorlarimiz ham bor. nasldor qo'chqorni olaman degan obunachilardan mana. Urug'ga tish buzgan qo'chqorlarimiz bor. Hammasidan bor ekan, aka. Hammasidan. Aka, nechi puldan nechi pulgacha bor? Aytib o'tib ketingmi? 3 million so'mdan ag'a ketaveradi. Ha, ketaveradi. Ag'a ketadi. Toza nasldor, sharpay liniya deyishadimi? 80 Bo'ldi, ichidan telefon qilishadi, bunday qilamiz. Videoni cho'zmaymiz, telefon qilishadi, o'zingiz batafsil qanaqa qo'yib beramiz qilib berasiz. Qilib beraman. Gap yo'q aka, otangizga rahmat. Obunachilar, xohlasa buni 20 tasidan buzmay olgan odam maza qilib yutdi mana. Olib borib сразу yemini beraverasizlar. Olinglar, mana xudo xohlasa, baraka topadigan narsalar. Endi bu ikkinchi partiyamiz aka. Ikkinchi partiya. Uchinchi partiyalarimizni olib chiqamiz. Obunachilar, videoni o'tkazmay turasizlar. Obunachilar, keyingi partiyalarimizga qora kashtanglaridan, Baxmallaridan. Baxmallaridan. Toza simjun kashtan qo'zilar. Aka. O'z tilarman variantlaridan. Bilarmidingiz, 2 yil, 3 yil oldin kashtan qo'zi umuman bo'lmasdi. Faqat qora qo'zi bo'lardi, qora qo'y bo'lardi. Mana qarang, hammasi kashtan. Kashtan цвет doridan olaman. Shu go'sht foizini ham aka o'zimiz sinovdan o'tkazdik aka, 70 foizgacha beradi. 70 foizgacha beradi. Ha, qoni tozasi, uni ham haligisi emas aka. O'sha simjuni siz aytyapti turgandek, qoni tozasi 70 foizgacha o'zimiz guvoh bo'ldik. Bu narsani olgan odam, videoda ko'rgan odam o'zi biladi. Olgan odam baraka topadi. Tojikistonda Vallahi. toza Hisor liniyasidan. Mana. Tojik sort qo'zilar. Suyagiga, bir kastaklariga, oyoq qo'llariga bemalol bir e'tibor bering. O'zlaridan variantlardan aka mana shu. Bo'ynidan, dumbasidan o'zi to'lovni beribdi aka. Qo'zi endi men bilganim So'z isboti bo'ladi. 3 oylik, 4 oylik qo'zi bo'ynidan, dumbasidan to'lamas ekanda aka. 6 oylikka o'tsa, keyin qo'zi to'lar ekan aka. Yoshini to'lsa. Qo'rqmaydi, to'lamaydi. Mana разрез deyishadi. Hamma tarafdan quloqlarini ko'ring. Obunachilar, haqiqiy qo'yni maqtasa maqtab arziydigan qo'y ekanlar ekan. Boburjon, buni ham yoshaylarni 6 oylik плюс minusga beramiz. Bo'ylarini 70 plyusga olishsin. 70 dan 1-2 santim minus bo'lmasa, hammasi plyusda, Boburjon. Ha, endi aka, Oldi 75 76 santimetr Endi siz chiqadi. bu bo'yin mana maqtanmaysiz, bilaman aka, qo'yni Material emas u. shunday qo'lingizda 400 ta, 500 ta qo'y Xudoyim taologa qodir qilyapti. Yengil qo'yib bering, mana shu qo'ylarni ham aka. Narxi bilan maqtanaylik. Soni 21 ta. Пачка ni buzmay oldim deyishingga bunaqa 4 million 38 yo'q narx. 4 million 38 4 million 38 yo'q. Adashib ketmayapsizmi? Yo'q, adashganim yo'q. Bozorlarga solishtirib ko'rishaversin, internet tarmoqlarini ko'rishsin. Nechi pul bor aka? 38 ham yo'q deb qo'ydimmi? 38 ham yo'q. 37 dan olishsin. 30 Bobor aka, 37 dan. 3 million 700 37 ming so'mdan 12 ta viloyatga ketaveradi 36 доставка. dan qilib bering. Ha, Ya, 36 dan mana bu endi 100 ming so'mdan obunachilar men ham bir so'ray. 36 dan bo'lmaydi. Ha, bu 36 dan bo'lsa Arzon bo'ladimi? Qulay bo'ladi. 36 dan tanlab olishsin, 3 million 500 ming so'm qiymasini olishsin. 3 million 500 ming so'mdan. Adashib ketmayapsiz. 3 million 500 ming bo'shashgan narx bo'lyapti. 3 million 500 ming so'mdan nima deyapti? Mana qo'zlar. Yana katta partiyalar barakasi bo'lgan. Aka, telefon qilsa, qo'y sotilib ketdi, fake ming xabar qilib yurmang a. Obunachilarga men batafsil men hozir kunali qilib ketaman-da aka, tavsiyani berib ketaman. Siz Obunachilar bemalol oladigan tavsiyani narsa. bering. Boqib baraka topishadi. Savdogar akalarimizdan olaveringlar, telefon qilaveringlar. Mana shu bir dona kichkinasi bor ekan, Boburjon. Mana shu qo'zini ham shu Yuni qarang. yerga berib bermaydi aka. Gap yo'q, otangiz kerak emas, shunchalik qo'yib beryapsiz. Keng, Boburjon. Olib kelib beryapsiz ekan. Yana o'tib beraman deyapsizmi? Yo'q, o'tib bermayman. O'tib bering aka. Yana hozir hisobingiz chiqsa, lekin 3,5 million so'mdan ham qulay. Yana bitta gap. 21 tani buzmasdan olishadi. Kanalga obuna bo'lishadi, laykni bosishadi. 3 million 400 ming so'mdan mana ketaveradi. Obunachilar, endi bosmasalaring mo'min. 3 million 400 ming so'mdan aka. Siz o'zingiz 3 million 600 ming so'mdan bo'lsa arzon bo'ladi. Ana 200 ming so'mdan kam. 3 million 600, 3 million 700 ham chiqaryapsiz aka. 3 million 400 ming so'mdan ham. Gap yo'q aka. Darun narx. Obunachilar, haqiqiy bosib yer. Shashiladigan narx bo'ldi. 5 minut o'ylansangiz bu qo'ydan hech balo qolmaydi aka. Kanalga obuna bo'ldim, laykni bosdim, подписка qilib qo'ydim. Men o'zimga aloqa chiqsin, yana kamini qilaman. Yana shu 0106 sizni nomeringiz o'zingiz. Aytilgan narxlar muhim emas, aloqa chiqishsin, yo bo'lmasa tepasiga kelib qo'limga urib urib savdoni qilishsin, yana kamini. Gap yo'q. Obunachilar, haqiqatdan mana akamiz ham katta katta gapiryapti, gaplariga javob berarmikin? Bir shu qo'ya olmasangiz ham birov shunday telefon qilib Og'zimizdan chiqayotgan gap hammasi labis. Labis qilyapmizmi? Javob beramiz. Gap yo'q. Ya qo'yib so'rdilar. Qo'zlar 4 million deyapti bozor. O'zimiz ham ko'ryapmiz-da. Olinglar, bosadigan joyi 3 million 400 ming so'mdan. Optimiga. 3 million. Boburjon, kunam isib ketdi. Aloqa chiqsin, videoga chiqmagan qo'lamizdan batafsil Gap ma'lumot yo'q aka. beramiz. Xudo xohlasa, obunachilar bemalol telefon qilaverasizlar. Bu akamizda hech qachon 100 mingga, 200 mingga qaraydigan bo'lolmas. Ishni bitirib berasiz aka. Gap yo'q. Keyingi съёмка larda ko'rishguncha, obunachilar, o'zlaringlar ehtiyot qilinglar.